Ilgariyam kelgansiz? Ha, bir necha marta. Ismingiz nima? Да. Haydab ko'rishni taklif qilishganmi? Yo'q, hatto salomlashishmagan ham. Eh, odamlar. Unday bo'lishini istamasdim, lekin afsus. G'ijim ko'ylagingiz, moy rang shimingizga qarab baho berishadi. Telefon g'ilofiga ham. Lekin Gallardo haydasangiz, istagan narsani kiyishingiz mumkin. Rostdan. Lekin nafaqat buning uchun haydaysiz. Gap shundaki, bu mashina bebaho, betakror ruh bag'ishlaydi. Salom. Men Nikolman. Haydab ko'rishga tayyormisiz? Ha. Kalit olib kelaman. Gallardoni olyapman. Bu xaridorga o'xshamaydi. Qachon ish boshlading? Bugun ertalab. Eddi aytmadimi? Nik Holden. Xush kelibsan, Nik. Balki sotib olmas, lekin u ham odam-ku. Omadingni bersin. Rahmat. Xo'sh, nima degandim? Shuni olaman, aynan shuni. Yaxshi, o'tiring. Hujjatlarni tayyorlayman. Sizga espresso keltiraymi? Yaxshi bo'lardi. Bu meni ilk savdoyim. Rebeka bilan baham ko'rishga so'z bergandim. Sotib olyaptimi? Ha.